Do'stlar, bugun sizlar bilan va men hozir 30 minut ichida tezroq, chunki hozir taymer ketyapti va menga birinchi o'rinda qilich kerak bo'ladi. Mana qo'ylarni o'ldiramiz. Ko'p maxluq qiladi mollarni. Va bizga mana shu kerak bo'ladi. Ha, ajoyib. Va bu yerda kattagina xo'rcha bor ekan. Men xorlarni yaxshi ko'raman. Xo'sh. Menga ozgina tosh kerak. Albatta, mis bor ekan bu yerda. Misni olishim kerak. Judayam kerak va sekin sindiryapti. Bitta mod bor, o'rnatasammikin? Hozir o'rnatib chiqaman. Hoppa, o'rnatiladi. Mana men barcha narsam qilib oldim. Misni ozgina narsalar pishib olsin endi mana mis narsalar. Oh, ha. Ajoyib. Endi menda ozgina bronya yasab olsam, bas, yetadi. Hop, bu yerga olg'a. O, yaxshi tushib oldim. Boshqa masalada yetmay qo'yaman bunachalar yaxshisi. Va ko'mir kerak. Bo'ldi, men hozir mod o'rnatmasam bo'lmaydi. Judayam zerikarli bo'lib ketadi unda. Ha, obunachilar. Hozir men taymerga qo'yib qo'yganman. Bu 10-minut. 10 minut bo'ldi hozir qilayotganimga. Tezroq bo'lishi kerak unda. Shu tezroq taymerga harakat qilyapman. Ha, bu yerdachi? Bu yerda yo'q ekan. Yaxshisi orqaga qaytaman. Va bu yerda albatta ko'mirlar. Ha, yaxshi, judayam yaxshi, obunachilar. Menga hali ko'mir, mana hozir tezroq menga temir kerak u va mana bitta birinchi temir. Men temirlarni yaxshi ko'raman. Va pastda ham bor ekan. Ozgina lapis kerak enchantment blok yasash uchun. Va bo'ldi. Va mana bu tezroq qilish kerak bu yog'ini. Va obunachilar, hozir kichkina joyga qo'yib turib o'zimga ozgina temir bilan yasadim va hozir isityapman. Keyin sekin asta hammasini qilib olaman. Va mening birinchi olmosim. Ha, xo'sh, men uni aytgan modimni o'rnatdim va menga judayam yaxshi. Bitta, nimaga bitta? Yonida, ha, bu mod chekkadagi olmoslarni ham qilishga yordam beradi-ku. Qo'yibman, mana bu yerda ochiq joy turibdi. Mana shu yerda 3ta yaxshi bu mod men yaxshi ko'raman. Va olg'a. Bu ikkinchi olmosimiz va bunda ozgina qo'lini sindirishganman senga zombicha. Mana bu xavf rejimga qo'yib qo'yganman va telefonim, iltimos, yana qatma. Va yanami? Oh, skelet. Bo'ldi, uni ham o'ldirdim, skeletni ham. Va baba, ikkita, mayli, ikkita biz ikkitada. Shu ko'ppak ko'rmasa bo'ldi meni. Hop, bo'ldi. Qalaysan, bachka? Mana bo'ldi. Xo'sh. Bu yerda bitta olmos. Men tezroq harakat qilishim kerak. 18 minut. Ha, bu judayam yomon, obunachilar. 18 minut qoldi. Xo'sh. 18 minut hali yana bor. Shu olmos uchun kerak bo'ladi. Xo'sh. Ha. Va bizda 12-daraja 26ta. Ha, bu judayam skelet. Men seni yoqdim. Yeyamiz mana. Mana qattiq holat bu skelet. Kamiga yonidagi skeletlar ham ko'rdi meni. Ko'piklar. Ah, oqimdagi qani men qasddan olmos joy. Xo'sh, mana hamma o'lib ketishibdi. O'ldirishning bitta. Oh, jonim ozgina qoldi. Ah, qani qazgan joy yetmasmi? Ha, bunachalar judayam qiyin. Bekitishim kerak o'zimni. Ha, bunachalar, mana endi men hozir ovqatlanishim kerak. Judayam va menga pul olmos bilan yasadim va bu 22-minut va menga kamlik qiladi bu olmoslar. Hatto bolta, qilich, kirkiga kerak bo'ladi, hatto lapatkaga ham, ketmonga ham. Devacha. Okey, bo'ladi, mayli, men bu anaqa qilma sabab men o'zimni ko'proq xursand qilaman. Voy, yana skeletlar, men bo'ldi o'ldirmayman. Nomi snayper bular. Necha marta urish kerak bular, ey. Hozir temir bo'ladi bo'lganda allaqachon o'lib ketgan bo'lardim ekan demak. O temir, olmos. Yaxshi, bo'ldi. Kelishini shunchayam kutib turaman. Ha, bu bo'ldi, zerikib ketdim. Chiqaman. Kechikkan bo'lsa kerak, yana kelyapti. Mayli, tosh qo'shilmadim. O'zimga ajalimga keldim barchaga. Ha, hozir sekin-astalik bilan chiqaman. Skeletlar ko'rmayaptim-da, skeletlar ko'rmayapti. Enderman. Ungacha o'tib ketaman. O, olti olmos 5 ga majbur bo'lar ekanman. Bunday, bunday va buyoqqa barchaga. Buni yaxshi men ko'p ko'rmadi. Bunday va mana bunday. Sekin-asta ko'p ko'rmasligi kerak meni. Ha, baribir u bular rejalashtirganmi hozir? Ko'pi yonadi, portlaydi. Ha, yo'q, bular judayam kuchli. Ha. Sekin-asta baribir ko'rdi. U yaxshi ko'rmay qoldi, e'tibor bermay qoldi. Ha. Sekin-asta o'tib ketamiz. Olmoslar olaman. Men obunachilar, xo'sh, bitta Netherga portal topishim kerak. Va menga u judayam ko'p kerak bo'ladi. 1, 2 bo'ldi. Bitta lava ko'rdim. Lava, bitta lava yetmaydi-yu. Ha, mayli, o'zing o'ligingga qarab kelyapsan. Ha, obunachilar, judayam qiyin bu yer. Va urushamiz. Mob battle. Kim yutadi, yo menmi, yo umi? Ha, bunaqa sizlarga aytmoqchi edimki, men sizlarga istagan challengelarni yozib qoldinglar. Men albatta 100% bajaraman. Kim kommentariy yozgan bo'lsa, qanday bo'lishiga qaramasdan va mayli, bularni endi tinch qo'yish kerak ekan. Olmos bormi? Ha, olmos bor. Baby zombie. Chicken jockey. Mayli, endi tezroq bu yerdagi olmos. Bitta, mayli, buncha 17 yetib qolay, yana bormi? Ha, yo'q ekan. Bugun topgan bo'lardim. Qayerga oldin kelishini. Ha, sen kim ona aytibdi buni. Otasi ham bor ekan. Ay, bilasi. Mana videoga like bosmagan nega o'tgansan? Xayr, va 30-minut.